Дорачысы Игор Нехочин, УСПФЛ вакилы Бекзот Арипов. Мана шундай учрашу атрофидаги мутасаддилар. Бу эсе Буньёткор клубы таркиби. Улар бугун ок либосда майдонга тушишади. Бу эсе Агемка клубы таркиби. Улар кора рангли либосда майдонга тушиши rejalashtirilgan. To'pni yo'qotdi. Aynan uning joyi bo'sh qolgan himoyada va Temirdan chap qanotga oldinga o'tib bordi. To'pni ajoyib tarzda yetkazib berdi Sheriga va bu yerda ikkilanmasdan hakam 11 metrlik belgini ko'rsatmoqda. Zimmasiga olgani ma'qul. Himoyadagi joyini tashlab chiqqan futbolchi tavakkalga yo'l qo'ymasligi lozim. Tayanch himoyachilar uning o'rnini yopishga ulgurishmagan oqibatda Temirtan to'pni egallab oldi. Bo'sh qolgan himoyadagi nuqtaga yaqin kirib bordi va to'pni Shohnazar Norbekov tomon ajoyib tarzda uzatib bergandi. Norbekovni unga to'laqonli haqli bo'lgan hakam hushtak chaldi va zarba yo'llandi. Gol. Hisob 1-0. 0-1 deganimiz balki sizga ma'qul bo'lar. Agemka hisobda oldinga chiqdi. Qoldi. Uchrashuvning 39-chi daqiqasiga kelib hisob ochildi. Bir qarashda tashabbus ham Bunyodkor tarafida edi. Tashabbus Bunyodkor tarafida bo'lgandan so'ng rubimiz birgina sovg'a va Agemka klubi mana shu sovg'adan foydalana oldi. Ibrohimov to'pni Qodirqulov tomon yetkazib berdi. Qodirqulov bir futbolchidan o'tib ketdi, ikkinchisidan o'ta olmadi. Javlon Ibrohimov qanotga to'pni yetkazib berdi. Jarima maydonchasi tomon to'p oshirib berildi. Bu yerda himoyachilar xavfni har doimgidek bartaraf etishdi. Davron Umirovning uzoqdan yo'llagan zarbasi va Davronbek Umirov zarbani yo'llagan vaziyatda gol bo'lishiga ishonmagandim, yashirib nima qildim, lekin xuddi shu juda mashhur atama va Vladimir Bubanya deb atalmish Bunyodkordan markaziy himoyachi Davronbek Umirov. Davronbek Umirovga yozilsinmi to'p? Va Zokir Qodirovning so'nggi hushtagi chalindi. Do'stlar, O'zbekiston Super Ligasi 1-tur Bunyodkor AGMK 1-1. Omon bo'ling.